Alloh Qur'onda aytadiki, astaizu billah: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Alloh aytyaptiki, va Robbilariga taqvo qilganlar jannatga to'p to'p bo'lib, guruh guruh qilib olib kelinadi. Toki o'sha jannatga yetib kelgan chog'larida jannatning eshiklari ochiladi. Bilasizmi, u yerda sizlarni kimlar kutib oladi? Ushbu oyatda Alloh aytyaptiki, hatta jauha, hatto ular keladi jannatni oldiga. Va futihat abvabuha, va jannat eshiklari ochiladi. Va qala lahum khazanatuha, va jannat oldida tizilib turgan farishtalar siz azizlarga qarab, assalomu alaykum, xush kelibsizlar, qandaygam yaxshisizlar, salomlar bo'lsin, xush keldinglar. Bas endi mana shu yerda abadiy qoluvchi bo'lib jannatga kiringlar deb nido qiladi. Jannat oldida farishtalar salomi ila kutib olinganini ko'rgan har birimiz oyatda nimalar deyishimizni ham aytyaptiki, u yerda jannatga kirayotgan jannatiylar, istaizu billah: va qalu alhamdulillahi allazi sadaqana wa'dahu va awrathana al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Jannatga kirayotganlar bizlarga bergan va'dasini rost qilgan va bizga bu yerni, ya'ni jannat yerini meros qilib bergan Allohga hamdlar bo'lsin. Undan xohlagan joyimizni olamiz deydilar. Bas amal qiluvchilarning ajri qanday ham yaxshi bo'ldi. Oyati karimada ko'rsatib qo'yganidek, farishtalar kutib olgandan keyin, salom berganlaridan keyin hammalarimiz alhamdulillah deb jannat tomon kiramiz ekan. Man hammalarimiz deb gapiryapman. Mana shularni ichida bizni bo'lishligimizni orzu qilib, Allohdan so'rab, niyatimizni xolis qilib gapirmoqdamanki, azizlar, jannatda har bir jannatiyni o'zini joyini, maqomini tayyorlab qo'ygan Alloh. Uning qasri bor, uni makoni bor, lekin u yerga kirib biz qayerga boramiz deb so'ramaymiz ekan. Jannatga kirganlarni o'zlarini joyini topadigan qilib Alloh taolo ilhom berar ekan. Hamma o'zini joyini o'zi topib boraverar ekan. Qarang, birortasi yetalab mana bu siz joyingiz demas ekan. Siz jannat tomon kirib bordingizda ketyapsiz, yo'llar shunday go'zalki, atroflar ta'rifga sig'maydigan go'zallik. Tog'lar, bog'lar, na sovuq bor, na issiq, shunday bir go'zal shaboda, shunday bir muattar hid, shunday bir go'zallik ichida jannatiylar mast holda ketyaptilar. Yo'lda ketayotgan mahalingizda yo'l bo'yidagi anhorlarga ko'zingiz tushadi. Anhorlar oqib turibdi, birlarida asal, birlarida sut, birlarida sharbat, sharoblar oqib turibdi. Xohlaganingizni ichib serob bo'lasiz, xohlaganingizni ichib rohatlanasiz. Eng qizig'i, ushbu daryolar havoda oqyapti. Yerda oqizib qo'ygan Alloh jannatda havoda oqizib qo'yishlikka ham qodir ekan. Bu narsalarni ko'rib-ko'rib ketayotib, birdan sizni qasringiz yo'liga ketayotganingizda bir gulga ko'zingiz tushib qoladi. Shunday go'zal gul ekanki, haliginga mahliyo bo'lib, bunaqa go'zal gulni ko'rmaganman deb gulni oldida 40 yil qolib ketasiz ekan. Farishtalar aytar ekan: "Ey banda, yurgin, bu gulga qarama, bundan-da go'zalroq, bundan-da hali mahliyo qiladigan narsalar qarab turibdi. Ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan, tasavvuringga kelmagan narsalar bor, yur" deb boshlar ekan. Bitta gul shuncha oshiq qilib turgizib qo'ydi. Endi u yoqni nima kutyapti? Yo'lda ketayotib so'raveramiz ekan. Mana bu ham mengami? Ha, senga deydi farishtalar. Mana bu tog'lar ham menikimi? Bu ham seniki. Bog'larchi? Bu ham seniki. Hamma yo'q menikimi? Hamma yo'q seniki. Yurgin, odimlagin. Ketib, ketib borganda uzoqdan o'zini qasrini ko'rarkan. Mana bu qasr seniki. Azizlar, jannatdagi qasringiz Alloh muborak qilsin. Bu jannatdagi qasrning g'ishlari tillodan, uning o'sha g'ishtni urayotganda ishlatiladigan qorishmalari mushki ambardan. Shuning uchun uzoqdan mushkni ambarlarni hidi urib turar ekan. Muattarlik shunchalik bo'lar ekanki, odam aqlini yo'qotar ekan buni hidlaridan. Kumushdan, oltindan bo'lgan g'ishtlardan qurilgan qasr. Tashqaridan qarasangiz, ba'zi joylarni ichini ko'rasiz, ba'zida esa tashqaridagilarni siz bemalol ko'rasiz. Tasavvur ham qila olmaydigan darajadagi Allohning marhamati bilan bu qasrga kirib boriladi. Darvozalar, eshiklar qasrniki ochiladi. Sizni u yerda sizga muntazir bo'lib Alloh tomonidan yaratilib siz uchun xizmatingizga qo'yib qo'yilgan huri g'ilmonlar peshvoz chiqib kutib oladilar. Shunday g'ilmonlarki, shunday xizmatkorlarki, ularni Qur'ondagi oyatni vasfiga muvofiq aytadigan bo'lsak, xuddi yerga sochib qo'ygan marjondek. Xush keldingiz, marhabo, bu sizni qasringiz muborak bo'lsin. Ichkariga kirganda birinchi bo'lib sizga ro'paro keladigan sizni jufta halolingiz, sizni ayolingiz bo'lar ekan. Hayron bo'lmang. Jannatda ayolim bo'ladimi? Ha, azizlar, Qur'oni Karimda hum va azvajuhum degan. Ular jannatiylar va ularning ayollari deb keltiriladi. Hozir ehtimol so'zimizni eshitayotganlar bir oz ayolidan ranjiganlari bo'lsa, bir oz ayolingizdan ko'nglingiz to'lmaganingiz bo'lsa, hukm chiqarishga oshiqmang. Siz jannatdagi qasringizda ko'rgan ayolni ko'rib hushingizni yo'qotasiz. Mana shu meni ayolimmi deysiz. Ayolingiz shunday go'zal bo'lar ekanki, agar jannat ayolini bitta ro'moli bu dunyoga tushadigan bo'lsa, dunyo uni oldida lol. Jannatni qasrini ichiga kirsangiz, u yerda shunday bir jihozlar qilingan. Hozirgi tilimiz bilan aytsak, go'yoki divanga o'xshaganlar, suriga o'xshagan narsalar, har biri o'z joyida. Billur idishlar, ovqatlarni, suvlarni quysa ichidan ko'rinib turadigan idishlar, uyning ichidagi muattarlik, mana bu narsalarni ko'rib oshiq bo'lasiz. Sizga hammasini tanishtiryapti, ko'r buni deyapti farishtalar. Hamma oshiq. Tashqariga chiqasiz, qasringizni orqasidagi bog'larni ko'rasiz. Bu dunyoda biror marta ko'rmagan mevalaringiz bor. Olma yegim kelyapti deysiz, olma pishib, daraxtlari sizga asta shoxlari egiladi. Jannatda ovqat yeyaverasiz, suvlar ichasiz. U yerda hojat qilish yo'q, u yerda burun qoqish yo'q, u yerda tupurish yo'q. Hatto badandan chiqqan terlar ham mushka ambar bo'lib chiqadi. Hamma rohat farog'atlar turgan bir paytda bilasizmi nima bo'ladi shu payt? Azizlar, Alloh azza va jallaning nidosi kelar ekan. Ey jannat ahllari, assalomu alaykum. Ey jannat ahllari, sizlarga salom bo'lsin deb Alloh azza va jalla salom berar ekan. Buni eshitishlikdan ortiqroq rohat bormi, azizlar? Butun jannat ahli o'zimizni yo'qotgan holatda Allohumma antas salam va minkas salam va ilayka yarji'us salam, ya Robbim, seni o'zing salomsan, sendandir barcha salomlar. Tinchlik, ofiyatlik sendan bizga keladi va butun salomlar senga qaytadi deb yuboramiz ekan. Shu payt Alloh azza va jalla jannat ahliga qarab, ey ahli jannat, mendan nima istaysizlar? Nima xohlaysizlar? Nimani ziyoda qilay deydi ekan. Shunda jannat ahlini so'raydigan narsasi hayron bo'lar ekan. Ya Robbim, bizlarni gunohimizni kechirding, bizlarni mana shunday jannat bilan ne'matlantirding. Shuncha narsalarni ko'rib biz yana nima ziyodalikni so'raymiz? So'ranglar, bugun sizlarga ziyoda qilinadigan kun, nima xohlaysizlar? Aytamiz ekanki, ey Robbim, bizdan rozi bo'lishingni so'raymiz. Alloh aytar ekan, ey bandalarim, agar rozi bo'lmaganimda sizlar jannatga kirmas edinglar. Sizlardan rozi bo'lganligim uchun sizlar bugun jannatga kirdinglar. Ziyodalik so'ranglar, nima xohlaysizlar? Shunda jannat ahli so'rar ekan, Robbim, seni ko'rishlikni xohlaymiz. Shu payt Allohni to'sib turgan barcha pardalar ochilar ekan va jannat ahli Alloh azza va jallani ko'rishga musharraf bo'lar ekan, azizlar. Uni tasavvur qila olmaymiz, uni aytib bera olmaymiz. Lekin Alloh azza va jallani ko'rishlik degandagi tasavvurni qilganimiz o'zidayoq yuraklarimiz xinidan chiqib ketay deyapti. Go'yoki butun dunyoni tark qilsak-u, hozirda o'zida jannatga borib qolsak-u, hozirda o'zida Alloh azza va jallaning bizga qarab turib salom berganini ko'rishligini Alloh nasib qilsa deb yuborasan inson. Lekin hamma narsani vaqti soati bor. Allohdan so'raylikki, mana shu Allohni diydorini ko'rishlikni Alloh bizga nasib qilsin. Allohni diydoridan keyin boshqa narsalar endi insonda jannatdagi ne'matlar endi hech narsa bo'lmay qoladi. Balki eng katta mukofot Alloh azza va jallani ko'rishlikdir. Mana bu siz bizlarga va'da qilingan narsaning eng buyuki bo'ladi. Jannatning sifatlarini gapirganimizda soatlab, kunlab gapirib berishimiz mumkin. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qancha gaplarni gapirib berganlar. Bugun biz bir ozgina mana shu jannatga Alloh bizni zavqimizni, shavqimizni oshirsin deb sayr qildik xolos. Allohdan so'rab qolaylikki, azizlar, jannatga kirishlikka intilaylik. Hammamiz uchun jannatdagi joyimizni hozirlab qo'yilgan ekan, shu dunyoda o'zida uni obod qilaylik. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam kim subhanallohi bihamdihi. Va subhanallohil azim desa, jannatga bir daraxt ekadi dedilar. Birgina zikr bilan bog'imizga daraxt ekamiz ekan. Daraxtni ko'paytiraylik, azizlar. Yaxshi amallar bilan jannatdagi qasrlarimizni ko'paytiraylik. Modomiki hammamiz bir kuni Allohni mag'firatiga uchrab jannatga kirishni umid qilar ekanmiz, bir-birlarimizni gunohlarimizni kechirishni, bir-birlarimizni avf qilishni va bir-birlarimizni sevishni o'rganaylik. Alloh hammamizni jannatda jam.